Qo'ng'iroq chalindi. O'quvchilar tushlik qilish uchun oshxonaga yugurishdi. Ikki dugona, Marta va Mira hammadan orqada kelishardi. Xuddi ochdan o'lishayotganday yugurishadi-ya. Shuni ayt. Ular maktab oshxonasiga kirishdi. Stolda kasha, non bo'laklari va choy turardi. Odatdagidek, xuddi restorandagiday. Marta qo'liga telefonni oldi. Suratga olib, mizni nima bilan bo'kshayotganini ko'rsataman. Ha, bu nimasi? Telefonda ko'rganlarga aql bovar qilmasdi. Kasha o'rnida qora shilimshiq narsa turardi. Telefonimga nima qildi? Narigi stolda bir sinfdoshlari kashani pakkos tushirardi. Ovqatni yemaysizlarmi? Menga beringlar, men juda ochman. Mironga, nahotki nima yeyotganingni ko'rmayotgan bo'lsang dedi. Dugonasidan uning kashasini ham suratga olishini so'radi. Marta suratga olib jim bo'lib qoldi. Keyin butun oshxona bo'ylab yugurib suratga ola boshladi. Tezroq bu yerdan ketaylik. Tezroq. Ular bir-birining qo'lidan tutib qochib chiqishdi. Yemaysizlarmi? Sizlar uchun ham o'zim yeyman, deb qichqirdi ularning orqasidan boyagi bola. Ular zina yonida to'xtashdi. Qara, suratdagi haligi sinfdoshlari yuzi o'rnida qo'rqinchli bashara turardi. Boshqa suratlarda ham o'quvchilarning, oshpazlarning ko'rinishlari vahimali edi. Bolalarga nima bo'ldi? Qora kasha. Uni faqat biz yemadik.